dekabr oxirida, dekabr boshlog'ida Ivan boshqich telefon orqali gaplashgan edik. Qiziqarli taklif bilan chiqdi. Yangi yildan keyin Lokomotiv rahbariyati kelishib, ruxsat olib, Juzak komandasiga o'tdi. Sagdiyani tanlaganim uchun Ivan boshqich bilan gaplashganda yangi proyekt chizmoqchi, yosh futbolchilar ko'p. Men ham o'ylab chiqdim. O'zimga ham bitta yangi vazifa tushdi. Sog'dani tanlab keldim sog'dani yordam berishga. Yaxshi o'rin olishga keldim. Men o'ylaymanki, bu yil Jizzax jamoasi yaxshi rezultat ko'rsatib, kubokka ham harakat qiladi. Yaxshi maladoy bolalar bor endi. O'pitni bolalar ham yig'ilgan. Endi 5-o'rin Jizzax jamoasi oladi, hech kim bilmaydi, bitta xudo biladi. Harakat qilamizki maksimum teparo joyini olish. Yosh futbolchilarga bitta iltimosim bor. Hozirgi yosh pokoleniyalarimiz yaxshi futbolistlar chiqishyapti. Ukalar to'xtamanglar. O'zimiz ustidan ishlash kerak. Ko'proq savershenstvo qilish kerak. Futbol shunaqa narsa bo'lib qoldi. Har kuni savershenstvo qilmasanglar, hech qachon oldiga qadam bosmaysizlar. Yosh o'yinchilarga sog'-salomat, omad tilayman. Jizzax muxlislariga bitta iltimosim bor. Sizlarsiz Jizzax jamoasi hech qachon yaxshi darajaga chiqa olmaydi. Sizdan bitta iltimos qilaman, har o'yinda bizga ishonib, har o'yinda bizni poddershka qilib, oldiga katta maqsad qo'yish uchun sizlarni orqali Jizzax jamoasi yuradi. Xudo xolasa bunga ishonaman. Sizlar Yine bitti iltimasını var. Sizler hem inşallah futbolcularga, trenerski kitaplarga, rukavasıya bildirirler. Rahmet.